Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi yana efirda. Studiyada Nafosat Rustamova. To'rtko'l tumani hokimligi majlislar zalida bo'lib o'tgan yoshlar bilan uchrashuvda mahallalardagi yoshlar yetakchilariga planshetlar topshirildi. Ma'lumki, joriy yil prezidentimizning tashabbusi bilan mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq mahalla tizimida yangi lavozim egalari yoshlar yetakchilari faoliyat boshladi. To'rtko'l tumani hokimligi majlislar zalida To'rtko'l tumani hokimi Rustam Shamuratov hamda sektor rahbarlari bilan o'tkazilgan ochiq muloqotda mahallalardagi yoshlar yetakchilarining o'z vazifalarini bajarishda qulayliklar yaratish maqsadida va ish borishida yoshlarning elektron bazasini muvofiqlashtirish uchun mobil planshetlar topshirildi. Endilikda ushbu planshetlar yoshlar yetakchilarining bundan keyingi ishlarida az qotishi bilan ahamiyatlidir. To'rtko'l tuman hokimligi, tuman mudofa bo'limi, tuman ichki ishlar bo'limi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi, madaniyat bo'limi va boshqa hamkor tashkilotlar ishtirokida Afg'onistondagi harbiy harakatlar tugatilganligining 33 yilligi munosabati bilan tantanali tadbir o'tkazildi. To'rtko'l tumani hokimligi, tuman mudofa bo'limi, tuman ichki ishlar bo'limi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi, madaniyat bo'limi va boshqa hamkor tashkilotlar ishtirokida joriy yilning 23 fevral kuni Afg'onistondagi harbiy harakatlar tugatilganligining 33 yilligi munosabati bilan tantanali tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida halok bo'lgan jangchilar xotirasiga bag'ishlab o'rnatilgan monumentga gulchambarlar qo'yildi va Qur'oni tilovat qilindi. So'ngra Afg'onistondagi harbiy harakatlarning sobiq qatnashchilaridan 80 nafariga tuman hokimligi tomonidan bayram dasturxoni tashkil qilinib, sovg'alar ulashildi. Assalomu alaykum, davra qatnashchilari, aziz Afg'on urushi qatnashchilari. Sizlarni bayramingiz muborak bo'lsin. Tadbir yakunida halok bo'lgan va nogiron jangchilarning oilalaridan xabar olindi. To'rtko'l tuman yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurist konsulta Nasiba Rajabovaning elektr energiyasi, tabiiy gaz va suvdan foydalanish tartiblari haqidagi intervyusi. Shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz lozimki, korxonalar, muassasalar, tashkilotlar, dehqon fermer xo'jaliklari, tadbirkorlik subyektlari hamda maishiy iste'molchilar tomonidan elektr energiyasi, tabiiy gaz va suvdan foydalanish tartiblari bir qator normativ huquqiy hujjatlar bilan tartibga solingan. Jumladan, ushbu yo'nalishda 2018 yil 12 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining elektr energiyasi va tabiiy gazdan foydalanish tartiblarini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 22 sonli qarori qabul qilingan. Ushbu hujjat bilan qarorning birinchi ilovasiga asosan elektr energiyasini foydalanish qoidalari tasdiqlangan. Ushbu hujjat bilan maishiy iste'molchilarga elektr energiyasi va tabiiy gaz iste'molini hisobga olish, zamonaviy uskunalarni xarid qilish, o'rnatish, ro'yxatdan o'tkazish, davlat qiyoslovi va plombalash tegishli ravishda hududiy elektr tarmoqlari korxonalari va gaz ta'minoti tashkilotlari mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi belgilandi. Ushbu qoidalarga asosan hududiy elektr tarmoqlar korxonasi va iste'molchi o'rtasidagi elektr ta'minoti shartnomasi elektr ta'minotining namunaviy shartnomasiga muvofiq tayyorlangan shaklda tuziladi. Mazkur hujjatga muvofiq iste'molchilarga elektr energiyasi yetkazib berish 100% oldindan haq to'lash asosida amalga oshiriladi. Agarda to'lov amalga oshirilmagan hollarda mazkur iste'molchilarga nisbatan elektr tarmoqlardan to'liq uzishgacha bo'lgan choralar ko'riladi. Shuning bilan mazkur qarorning 2-chi ilovasiga asosan tabiiy gazdan foydalanish qoidalari ham tasdiqlangan. Ushbu qoidalarga asosan gaz ta'minoti tashkiloti va iste'molchi o'rtasida tabiiy gaz yetkazib berish bo'yicha shartnoma gaz ta'minotining namunaviy shartnomasiga muvofiq tayyorlangan shaklda tuzilishi belgilangan. Qoidalarga asosan maishiy iste'molchilar bilan tabiiy gaz yetkazib berish shartnomasi tuzilmagan taqdirda shartnoma gaz tarmog'iga belgilangan tartibda amalda ulangan vaqtdan tuzilgan hisoblanadi. Qoida tariqasida iste'molchiga yetkazib berilayotgan tabiiy gaz faqat iste'molchi tomonidan tabiiy gazni yetkazib berish shartnomasida ko'rsatilgan maqsadlarda foydalanishga yo'l qo'yishi belgilangan. Shu bilan bir qatorda aholi va iqtisodiyot tarmoqlari ehtiyojlari uchun suvlardan oqilona foydalanish to'g'risidagi 93 yil 6 maydagi suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi 837 sonli qonuni bilan tartibga solingan. Ushbu qonunga ko'ra korxona, muassasa, tashkilotlar, fermer va dehqon xo'jaliklari, shuningdek O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, boshqa davlatlarning fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar ham suv iste'molchilari bo'lishi mumkin. Ushbu qonun talabiga ko'ra barcha iste'molchilarga suv yetkazib berish belgilangan tartibda ular bilan tuzilgan shartnoma asosida amalga oshirilishi belgilangan.
Şunu aytib o'tish kerakki, korxona, muassasa, tashkilotlar, fermer va dehqon xo'jaliklari hamda maishiy iste'molchilar elektr energiyasi, tabiiy gaz va suvdan foydalanish tartiblarini buzgan taqdirda belgilangan qonunchilik asosida javobgar bo'ladi. Jumladan, umumiy foydalanishdagi elektr, issiqlik tarmoqlari o'zboshimchalik bilan ulanish yoki ulardan foydalanish qoidalarini buzganlik, shuningdek elektr energiyasi va tabiiy gazni hisobga olish asboblariga qasddan shikast yetkazish yoxud hisobga olish asboblarini ko'rsatkichlarini o'zgartirish O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 101 moddasiga asosan fuqarolarga eng kam oylik ish haqining 2 baravardan 3 baravargacha jarima solishga asos bo'ladi. Shu bilan bir qatorda fuqarolar suv iste'moli va suvdan foydalanish qoidalarini buzganliklari uchun Ma'muriy javobgarlik kodeksining 74 moddasiga asosan fuqarolarga eng kam oylik ish haqining 1 baravardan 2 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 2 baravardan 6 baravar miqdorda jarima solishga asos bo'ladi. Yuqorida ta'kidlab o'tilganlarga asosan korxonalar, muassasalar, tashkilotlar, fermer, dehqon xo'jaliklari, tadbirkorlik subyektlari hamda maishiy iste'molchilar mamlakatimiz boyligi hisoblangan elektr energiyasi, tabiiy gaz va suvdan oqilona samarali foydalanishlarini tavsiya qilamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Nukus shahridagi vatanparvarlar bog'ida Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy, Qonliko'l, Taxtako'pir, Chimboy tumanlari hamda Nukus shahridan kelgan mingdan ziyod yoshlar ishtirokida Milliy armiyamiz yoshlar nigohida shiori ostida o'tkazilgan harbiy vatanparvarlik festivali yoshlarga vatanparvarlik ruhini bag'ishladi. Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan o'tkazilgan festival O'zbekiston yoshlar ittifoqi Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi, O'zbekiston badiiy akademiyasi Qoraqalpog'iston bo'limi, O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Mana bugun bizlar vatanparvarlik bog'iga keldik. Bu yer juda ham yaxshi, zo'r bo'lyapti. Bugun bizlar Taxtako'pir rayonidan keldik, juda ham olis bo'lmasidan shuni ko'raylik deb va bu yerda askarlarni, qurol yuroqlarini ko'rdik. Va qurol yuroqlarini ko'rib askarlikka jo'chim ochib boryapti. Yoshlarda katta qiziqish uyg'otgan festival doirasida yoshlar o'rtasida team building, kamondan o'q otish, shaxmat shashqa, arqon tortish, stol tennisi, alpinizm, velosiped yordamida to'siqlardan o'tish kabi musobaqalar tashkil etilib, g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchilar faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mine bugün Nukus qalasında vatan suyuşlar bağında jaslarda vatan suyuşlikke bağışlaushu ülken bir ilaj bolup ötpekke. Bul jerdegi tankalarda körüp, askerlerdin ısınday hizmetlerin körüp, tanısıp şıgıp atırmız. Meninge ısınday vatan suyuşlik, ısınday tuğulgan jerge degen muhabbatım artıp barmaqta. Vatanparvarlar bog'i shu kuni chinakam vatanparvar yigit-qizlar bilan gavjum, yorqin xotiralarga boy voqealar bilan to'ldi. Bugun mana Nukus shahridan shu vatan himoyachilarini festivali bo'lyapti. Bu yerda vatan himoyachilarini turli chiqishlari, ijodkorlarimiz o'z qo'shiqlarini vatan haqida kuylayapti. Bu yerda yoshlarimiz vatan himoyachilarini vatanga bo'lgan mehri, sadoqatidan o'zlari ham vatan himoyachisi bo'lish tuyg'ulari qalbida jo'sh uryapti. Turli sport musobaqalaridan tashqari rassomlarning tabiat va inson uyg'unligini birlashtirgan go'zal tasviriy san'at namunalari, harbiylar va yoshlarning portretlari ko'chgan suratlar tadbirga yanada fusunkorlik baxsh etdi. Mana bugun Nukus shahrida joylashgan vatanparvarlik bog'ida Milliy armiyamiz yoshlar nigohida shiori ostida harbiy vatanparvarlik tadbirlari o'tkazilmoqda. Bunda asosan harbiy tizimimizga biriktirilgan chekka-chekka hududlardagi maktablar, mahallalardan uyushmagan yoshlar va uyushgan yoshlarni jalb qilingan. Buni misolida Xo'jayli rayoni, Taxtako'pir rayoni, Beruniy rayonlaridan bizni mana shu vatanparvarlik tadbirlarimizga jalb qilingan. Bu yerda har bitta o'sha armiyadagi yaratilgan shart-sharoitlar, ya'ni bu qurol aslahalar, milliy o'yinlarimiz, arqon tortish, kamondan o't ochish o'yinlari tashkillashtirilgan. Bundan tashqari harbiy qismimizning faxriy qorovul uzodi tomonidan chiqishlar amalga oshirildi. Bu olib borilayotgan tadbirlardan ko'zlangan maqsad yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va armiyaga bo'lgan
muhabbatini yanada oshirishni o'ylayman. Qurol yarog'lar hamda sport texnikalaridan iborat ko'rgazmalar esa yoshlarga milliy armiyamiz kuch va salohiyatidan so'zlagan bo'lsa, bog' ichidagi xotira muzeyida o'tmishning qonli satrlari bilan bitilgan sahifalarda Qoraqalpog'istonliklarning ko'rsatgan jasoratlari, front ortidagi xizmatlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Harbiy qismning askarlari tomonidan tayyorlangan faxriy qoravul va qo'l jangi elementlaridan iborat chiqishlar festival ishtirokchilariga juda ham manzur bo'ldi. To'rtko'l tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida sumalak sayli tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Mana ulkamizga fasllar kelinchagi bo'lmuş bahor oyami ham kirib kelmoqda. Yurtdoshlarimiz yaxshi niyatlar bilan mana bunday dosh qozonlarda sumalak pishirish ishlarini olib bormoqdilar. Sumalak Navruzning shoh taomi bo'lib, u ilk ko'klam darakchisi. Baraka, hosildorlik, to'kin sochinlik, ahillik, tansihatlik va ezgulik timsolidir. Shunday munavvar kunlarda yurtimizda obodonlashtirish ishlari bilan bir qatorda momolarimizdan ardoqlanib kelayotgan qadriyatlarimizdan biri sumalak sayillari boshlab yuborildi. Jumladan, To'rtko'l tumani Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida yangidan yaratilgan aholi punktida sumalak sayli tashkil etildi. Mahallaning ko'p qavatli uylarida istiqomat qiluvchi qo'shnilar ko'klamga yetkazganiga shukronalik bilan hamjihatlikda doshqozonda sumalak qaynatishib, yaxshi niyatlar qilishdi. Keling, sumalak sayillarimiz boshlanib ketdi. Sumalak shotobolarimizdan gapirgan qadimgi vitaminlarga boy mahsulot. Bu dayını yaxşılab gökərtirib, bundan sümələk xasıl ətəmiz. Soqlada deyib, qazallada pişirib, bu da xalasa yer tələb keçə, oyun külkülə bilən sümələkimiz tayar buladı. Bu sümələk adamın immunitetini diklidir, vitaminlərə bay. Şu xalqımız qadimdən bu sümələkini kıştan çıxıb, baxara yetkəndə pişirib gəl yatır. Həm mən izin sümələk səylinə təklif etəmən. Mahallaning yosh katta onaxonlari boshchiligida tashkillashtirilgan sumalak sayli sho'x kuy va qo'shiqlar bilan yuqori kayfiyatda o'tkazildi. Ma'lumki, davlatimizda insonparvarlik aqidalari ustuvor bo'lganligi uchun ham bugungi kunda ko'pchilik jinoyat sodir qilgan shaxslar jazoni ijro etish joylaridan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilingan yoki jazosi yengilroq bilan almashtirilib, jazoni ijro etish joylaridan ozod qilinib, emin erkin o'z oilasi bag'riga qaytib kelib, sud tomonidan tayinlangan jazoning qolgan qismini probatsiya xizmatida o'tab kelmoqdilar. Kuni kecha jazo muqarrarligini ta'minlash, mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlari bo'yicha Bog'ot tuman sudi, tuman ichki ishlar bo'limi binosida. Bog'ot tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan. Sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan 4 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar. Shu bilan bir qatorda jazoni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab kelgan Bog'ot tumani Yuksalish mahallasida yashovchi Erajabovga nisbatan tayinlangan jazo og'irroq turdagi jazoga almashtirildi. O'tkazilayotgan sayyor sudlar mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalariga va an'analarga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. Jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilish va jazoni yengilroq jazo turi bilan almashtirishga oid masalani sudlar har bir mahkumga alohida yondashuvni ta'minlagan holda hal etishlari lozim. Jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilish, jazoni yengilroq jazo bilan almashtirish faqat sud tomonidan tayinlangan jazoning qonunda nazarda tutilgan qismini o'tash paytida o'rnatilgan tartib qoida talablarini bajargan va mehnatga halol munosabatda bo'lgan mahkumlarga nisbatan qo'llanilishi mumkin. Bugungi sayyor sud majlisimizda jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilish bilan bog'liq 4 ish ko'rib chiqilib, qanoatlantirildi. Bundan tashqari ushbu sud majlisimizda sud hukmi bilan tayinlangan axloq tuzatish ishlari jazosini o'tashdan bo'yin tovlagan bir nafar shaxsga nisbatan jazoni og'irrog'iga almashtirish bilan bog'liq jinoiy material ko'rib chiqildi. Yoshlar daftari ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy, psixologik qo'llab-quvvatlashga bilim va kasb o'rganishga ehtiyoji va ishtiyoqi bo'lgan ishsiz yoshlarning muammolarini aniqlash, bartaraf etish va nazoratini olib borish bo'yicha ma'lumotlar bazasidir. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga tadbirkorlik faoliyatini boshlash va o'zini o'zi band qilishga zarur bo'lgan asbob-uskunalar va mehnat qurollarini xarid qilish maqsadida sharoitlar yaratib berilmoqda. To'rtko'l tumanida yoshlar daftarida ro'yxatda turgan 13 nafar yoshlarga O'zbekiston temir
yo'llar aksiyadorlik jamiyati tomonidan Hekul zotli 80 ta quyon tarqatildi. Quyonchilik serdaromad sohalaridan biri. Go'shti va terisi xaridorgar. Boqish oson va katta xarajat talab qilmasligi quyonchilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun ayni muddao. Yoshlar daftarida ro'yxatda turgan yoshlarning o'z-o'zini ish bilan ta'minlash borasida bu kabi amaliy ishlar davom etadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha e'tiboringiz uchun tashakkur.